قبلگاهم بزرگوارم سز ما تبر جانم ددم حیاتم گر زیاکارم شمس و قمر جانم ددم قبلگاهم بزرگوارم سز ما تبر جانم ددم حیاتم گر زیاکارم شمس و قمر جانم دده جانم دده جانم دده یکسک نظر جانم دده السلام علیکم خورمت نظر بز از جنبای تومانه چلاخورغان قشلاغو خلوای محلسی بر از آلمشون چون گفه گمز بیارده qahramon amakimizni 58 yoshlar bilan xursand qilib tabriklaymiz. Qolaversa ma'rifat xolamga ham ajoyib kunlar bo'ldi. Qizlari Sora Bibi opa va kuyovlari Alisher aka nomlaridan Amerikadan. Qolaversa shu yerdan yana farzandlari Hasan aka, Husan aka va katta qizlari Sadaf Bibi opa nomlaridan xursand qilib tabriklab chiqamiz. Amerikaning alangalik salomlarini yetkizib qo'yamiz. Assalomu alaykum, qahramon aka, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Aynan sizni tabriklashga kelgandik. Kelinglar, bitta qarsak chalib qo'yaylik albatta. Tavallud bayramingiz muborak bo'lsin. 58 yoshingiz muborak bo'lsin. Aynan sizni tabriklashga kelgandik. Ajoyib, bir-biridan ajoyib sovg'alar sizga uchun olib keldik. Lekin bitta savolim bor edi qahramon aka, nima deb o'ylaysiz, kimning nomidan olib keldik shuna sovg'alarni? Taxmin aytsangiz bo'ladi, taxmin. Bo'ladi. Albatta, qizlaringiz, farzandlaringiz. Amerika diyorlardan sizga alangalik salom olib keldik. Mana shu Sora Bibi opa, qolaversa kuyovingiz Alisher aka nomlaridan va shu yerda albatta Hasan aka, Husan aka va katta qizingiz Sadaf Bibi opa nomlaridan sizga bir-biridan ajoyib sovg'alar olib kelganmiz. Avvalambor farzandlaringiz aytdiki, mana shu ajoyib bo'lgan dunyodagi eng aziz kitob bo'lgan Qur'on kitoblarini dadajonimga berib qo'ying degandilar. Mana shu ajoyib Qur'on kitobini oling. Mana shu ajoyib bo'lgan sovg'alar sizlar uchun. Dadajonim bundan ko'piga loyiqlar. Nimagaki mana shu bizlarga osh-ovqat berdilar, non tuz berdilar. Bizlarni voyaga yetkazdilar, ta'lim-tarbiya berdilar. Endi nima sovg'a bersak ham dadamizga kamlik qiladi. Har doim sog'lom salomat bo'lsinlar. Yuzlardan kulgi tabassum animasin deb sizga bir-biridan ajoyib sovg'alar berganlar. Mana shunday ajoyib bo'lgan bir portretni ham aynan siz uchun berdilar. Endi ruxsatingiz bilan bitta ochib ko'rasiz, ichida nima rasmi bor ekan deb. Aynan siz uchun mana shunday ajoyib bo'lgan sovg'alarni Amerikadan tayyorlab berib oldilar. Dadajonimga qo'ylamiz ustida qiblagohimiz padar bizurlarimizga berib qo'ying deganlar. Maşallah bugün sovg'alar aynan siz uchun. Bitta qarsaklar bilan birgalikda Yosin surasi tushirilgan mana shu ajoyib bo'lgan sovg'a aynan siz uchun. Qur'onga qaramdan Yosin surasi tushirilgan suvenir ham sovg'alar aynan siz uchun. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Sog' va salomat bo'ling. Mana mehribon dadajonimga bering sovg'alarimni. Nimagaki dadajonim bu sovg'alardan ko'piga loyiqman deganlar. Va shu yerda ma'rifat xolam bor ekanlar. Ma'rifat xolam mani mehribonim onajonimga ajoyib gullarimizni berib qo'ying deganda mana shu ajoyib bo'lgan gullar aynan siz uchun. Sizga ham Amerika diyorlaridan alangalik salom. Qarsaklar eshitilmayapti albatta. Sog' salomat bo'ling. Mana shu ajoyib bo'lgan gullar aynan siz uchun. Mana shu Sora Bibi opam aytdilarki, eng chiroyli gullaringizdan olib qo'ying mani onajonimga. Sababiki dunyodagi eng aziz, eng mehribon mani onajonim bo'ladilar. Eng chiroyli gullarga arzidilar mani onam. Nimagaki bizlarni dunyoga keltirib, voyaga yetkazib, ta'lim-tarbiya bergan ota-onamga endi kattadan katta rahmat aytadigan vaqtlarimiz keldi. Sababi endi o'rnini almashadigan vaqtlarimiz keldi. Endi shuncha boqib katta qilib ta'lim-tarbiya berdilar. Endi oyoqlarini cho'zib yotib davolangan vaqtlari keldi. Endi biz ishlaymiz. Shuncha ta'lim-tarbiya berib boqganlar yetadi. Endi faqatgina sog'-salomat bo'lsalar bo'ldi dedilar. Mana aytdim, sarovat deb nima deb qo'yay ota-onangizga? Mana shu Amerika diyordan tabriklab nima deb qo'yay desam,
Fakat sog'lig salomat bo'lsalar bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas bular. Hayajonim, dadajonim sog'lig salomat bo'lsalar bo'ldi. Bizga boshqa hech narsa kerak emas. Sababiki bir ota-ona farzandiga nima berish kerak bo'lsa, bizlar ota-onamiz berib bo'ldilar. Qarzlari qolmadi. Endi faqat bizlar qarzimiz qoldi. Bitta shu hajlarga yuborib olsak bo'ldi. Shunaqa niyatlarimiz bo'ldi. Qo'lingizga kiyovlaringiz mana shu Alisher akamlar ham shunaqa yaxshi niyatlar qildilar. Qanday sog'lom salomat bo'lib yuring, yuzingizdan kulgi tabassum almasin va mana shu ajoyib Artel kompaniyasidan xarajatliklar aynan siz uchun Altanta qarsaklar bilan birgalikda Amerika diyorlaridan alangalik salomlar yana va mana shu ajoyib bo'lgan Artel kompaniyasidan xarajatliklar ham ota-onamga berib qo'ying dedilar. Bizni boqib katta qilgan ota-onamiz onamga shuni ta'kidlanki albatta rahmatimni yetkazib qo'ying dedilar. Nimagaki onajonim avvalambor 9 oy vujudlarda ko'tarib yurdilar bizni. Yana 4-5 yil qo'llarida ham ko'tarib yurdilar. Bizni ko'targan qo'llari dard ko'rmasdi, mana shu ajoyib bo'lgan xavotirliklarni ham aynan sizlar uchun berdilar. Va albatta dadajonimga dedilar, yaxshi tilaklari, yaxshi niyatlari juda-juda ko'p. Ajoyib tok olib qo'ying, ustidagi shamlarni yoqib bering mana dadajonimga. Yaxshi niyatlar, yaxshi tilaklar ko'p. Bitta yaxshi niyatlar qilib o'chirib bersinlar. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishadiganlar vaqtda shuni yoqib beraman. Endi qolgan mehmonlar bilan birgalikda qarashtiramiz. Qani birgalikda tabriklaymiz. Baqir-baqir shamlarga yaxshi niyatlar qilib tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, sog'lom salomat bo'ling, hali bu hammasi emas. Hali kulminatsion nuqtasi endi kelib desak bo'ladi, sababki mana shu farzandlaringiz ota-onamizga bir yaxshi she'r yozib beramiz. Bu she'r emas o'zi. Yuragimizdagi, qalbimizdagi niyatlarimizni yozib beramiz. Mani mehribon onajonimga, qiblagohim padarim huzuriga albatta o'qib bering deganlar. Endi ruxsatingiz bilan mana shu aynan sizlar uchun yozilgan dil izhorini o'qib berardim. Siz men uchun jannatimsiz. Siz Madina. Dunyolarga alishmasman. Siz xazina, baxtim turgiz. Men birovdan emasman, kam. Duo tursa bo'ldi. Ota-ona sog'-salomat yursa bo'ldi. Ota-onam. Siz bilan to'g kulba menga qism bo'yur. Siz bor aqlim tanib qalbim ko'p ziyor shukr sizga. Farzand qildi qodir Xudo. Sizga loyiq farzand bo'lay ota-onam. Sizga dildan xizmat qilay ota-onam. Necha yillar tinmadingiz, chekib zahmat. Halol rizq urib topdingiz, qilib mehnat, qarzim ado etmam, qancha qilay xizmat. Bizga shunday o'rnak bo'lgan ota-onam, barchamizni birdek suygan ota-onamdi. Mana shunday ajoyib bo'lgan telefonlarni, she'rlarni aynan siz uchun yozib berganlar. Tavallud ayyomlar yana bir bor muborak bo'lsin, sog'u salomat bo'linglar. Marhamat farzandlardan kutib qolamiz yaxshi tilaklarni. Endi qahramon mana shu Amerika diyorlarida so'rabiga opamga, Alisher akamga bo'lsa mana shu yerdagi farzandlaringizga gaplaringiz bo'lsa, Xudo xohlasa eshitamiz sizdan yaxshi tilaklarni. Voy, gapiray. Marhamat, bo'ldi. Hammasi uchun. Yaqinroq bo'lasiz. Rahmat. Bolajonlarim sog' bo'lsin. Uzoq umr bersin.
uzoq musofirda yurgan jamiki hamma insonlarni Alloh panohlantiradi. Shu qatori meni bolajonlarimni ham Alloh panohlantiradi. Birlariga men bersin. Bolajonlar faqat sog' salomat bo'lsin. Rahmat sizlarga katta. Rahmat salomat. Rahmat salomat bo'ling. Endi bayram bayramday bo'lsin. Yandagi navbatni bir yaxshi qo'shiq musiqaga bersak-ku, bayramni davom ettirsak. Marhamat, yuragida o'tiborlarni davraga taklif qilamiz. Marhamat. Yeah.